Mana shu тонировка masalasida ko'pchilik qiynalyapti-da. Nimaga qiynalyapti, bilasizlarmi? 100% yurgisi keladi, lekin ichidan yaxshi ko'rsatmaydi. Bizaga kelsanglar, borib plyonkani doddalari bor. Hozir man sizlarga ko'rsataman. Mana, ustidan 100%. Oldidan ham темный turadi. Mana, солнцезащитный urilgan. 100%, orqadan ham 100%. Ichidan ko'rsatishini ko'rsataman sizlarga. Mana, ichidan qaranglar, qanaqa tiniq ko'rsatadi. Umuman tuman, puman, dog', pog'. Xudo xohlasa, kechqurun ham qiynalmay yurasizlar, mana. Четкий ko'rsatadi. Ranglari ham toza, tabiiy. Plyonkani boru, тонировка ni zo'rlarini olib kelib qo'yganmiz. Mana shunaqa zo'r ko'rsatsin desanglar, shunaqa zo'rlardan urib beramiz. Xohlasanglar, бюджетный roq, arzonrog'i ham bor. Aytgancha, bu qimmat plyonkalarning солнцезащита si ham baland bo'ladi. 96% quyosh qaytarishi. Shunaqa plyonkalardan bor. Manzilimizni qisqacha tushuntirib o'taman sizlarga. Bu yoq Katta Qanidan kelaverishinglar, bu yoq Izza metan gaz заправка chiqib ketaverishinglar, shu yerda mana Velvet Tuning joylashgan, Algoritm Schoolni подвал ida. Kelaverasizlar.